Xalq bilan muloqotning yangi tizimi yurtdoshlarimiz ishonchini qozonyapti. Hududlarimiz ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotda to'siq bo'layotgan dolzarb masalalar hamda aholining hayotiy muammolarini o'rganish, ularni o'z joyida hal etishdek xalqchil yondashuvlarni Toshkent shahridagi o'rganishlar misolida kuzatamiz. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida tashkil etilgan respublika ishchi guruhining faoliyati natijalari poytaxtimizning Shayxontohur va Uchtepa tumanlari misolida ham namoyon bo'lmoqda. Aniq misollarga o'tadigan bo'lsak, Shayxontohur tumani Zangiota mahallasidagi 85-chi maktab ishchi guruhi aralashuvidan keyin kapital ta'mirga tushirilib, ko'z ko'rsa quvonadigan darajaga kelmoqda. Qurilish ta'mirlash ishlari deyarli yakuniga yetgan mazkur muassasaning sinfxonalari, sport zallari, oshxona, kutubxona va barcha o'quv xonalarida bugun zamon bilan ham nafas vaziyat hukmron. Shu kungacha ancha-muncha ta'mir talab maktab bo'lgan edi. Isitish tizimlari unaqa talabga javob bermasdi. Kanalizatsiya tizimlari hozirgi mana o'zingizlar ko'rib turganingizdek kapital ta'mirdan chiqarildi. Sinf xonalarida hamma shart-sharoitlar yaratildi. Yangi mebellar bilan jihozlandi. Shu bilan bir qatorda yana o'quvchilarimiz uchun sport zal, zamonaviy oshxona, faollar zalimiz mana hozirgi maktablarni talablariga javob beradigan darajada jihozlandi. Albatta, bu kabi imkoniyatlar eng avvalo yoshlarning ilm olishiga bo'lgan ishtiyoqini oshirishga xizmat qiladi. Shuningdek, Shayxontohur mahallasi hududida ham bugun obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda. Yangidan qurilib foydalanishga topshirilish arafasida bo'lgan mahalla idorasi va uning atrofidagi obod go'shalarni aynan mahalla institutini rivojlantirish yo'lidagi sa'y-harakatlar samarasi sifatida baholash o'rinlidir. Oldin bir qavatli kichkina bir xonada o'tirardik, buni buzib tashlab, mana ikki qavatli bino qurib berildi. Bino to'liq ta'mirdan chiqarildi. Mana bugun mebellar olib kelib, biz hozir joylashtiryapmiz. Mana hozir yonimizda ko'rsanglar, obodonlashtirish ishlari olib borilgan. Undan tashqari odamlarga qulaylik bo'lish uchun shunda mahallasi yonida avtoturargoh barpo etilmoqda. Yana obodonlashtirish ishlarini olib boramiz. Yonimizda bolalar maydonchasi bor, uni ham ta'mirlab chiqaramiz. Odamlarga qanchalik qulaylik bo'lsa, shunda yaratib beramiz. Bu kabi harakatlar har bir hudud infratuzilmasini yanada rivojlantirish, aholiga yanada qulayliklar yaratishga xizmat qilishi tabiiy. Uchtepa tumanidagi yangitdan barpo etilayotgan 24-chi oilaviy poliklinika misolida mavzuni davom ettirsak, bunga yana bir bor amin bo'lamiz. Poliklinikaning oldingi joyi aholi uchun noqulay va sharoitlari og'ir ahvolda bo'lganligi sababli bugun ko'rib turganingiz zamonaviy bino yaqin kunlarda aholiga xizmat qilishni boshlaydi. Har tomonlama qulay hamda aholi uchun zamonaviy sharoit ega shifo maskani barpo etilgani aholi sog'lig'ini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlarning samarasi albatta. Zamonaviy shart-sharoitlarga ega maskanlar soni bugun kun sayin ortib bormoqda. Tumandagi 129-chi umumta'lim maktabi ham ana shu yo'nalishda olib borilayotgan ishlarning namunasidir. Maktabda bugun kapital ta'mirlash ishlari avjida. Kelgusida bu dargohda ta'lim oladigan o'quvchi yoshlar keng imkoniyatlarga ega bo'lishiga shubha yo'q albatta. Shuningdek, tumandagi 283-chi maktabda ham kapital ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. 1967 yilda qurilgan bu dargoh bugun zamonaviy ko'rinish, zamonaviy ilm maskaniga aylanib bormoqda. Navbatdagi manzilimiz Guzar mahallasidagi 436-chi maktabgacha ta'lim muassasasi. Muassasa bolajonlarning go'zal maskaniga aylanib bormoqda. Kapital ta'mirlash ishlari o'laroq ta'lim dargohida bugun zamonaviylikka uyg'unlashgan go'shalar va bolajonlarni o'ziga jalb etuvchi jihatlar mujassamlashmoqda. Mana bu holatni har tomonlama ijobiy baholay olamiz. Hudud aholisining noroziligiga sabab bo'lgan va qachonlardir uylarning yerto'lasi orqali o'tkazilgan issiq suv quvurlari nosoz ahvolga kelib qolgan edi. O'rganish ishlari natijasida holatni yaxshilash zarurligi ta'kidlangandi. Bugun Tepaqo'rg'on mahalla hududida olib borilayotgan ta'mirlash ishlari aholi uchun noqulayliklar tug'dirib kelayotgan vaziyatni yaxshilashga xizmat qiladi. 62-chi dom yerto'lasidan o'tgan issiqlik quvurida nosozliklar bo'lgan. Bizani shu tosh quvvat rahbariyat tomonidan, sektor tomonidan dasturga kiritilgandan keyin buni o'sha yerto'lada o'tgan quvurni yangisiga almashtirish dasturga kiritildi va bugungi kunda o'sha diametri 200 mm bo'lgan yangi quvur yotqizilyapti. Bu esa shu 11-chi mavzi aholisini sifatli issiqlik energetikasi bilan ta'minlash, yuzaga kelgan kamchiliklarni bartaraf etish, kelgusida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan kamchiliklarni oldini olishi ta'minlaydi. Respublika ishchi guruhining poytaxtimiz tumanlaridagi o'rganishlari davom etadi.